Plyonkalarni yuzinglarni yana ham chiroyli va sifatli parvarishi uchun Halumkaga Dubai eng sifatli mahsuloti Kojic Active набор lari keldi. Kojic Active Face Wash terini chuqur tozalaydi, yuzdagi kir, dog'larni ketkazadi, oqartiradi, tayyorlaydi, yuz terisini quritvormaydi. Jonkam, yuz parvarish aynan shu jarayondan boshlanadi. Kojic Active toner bo'lsa terini muvozanatga keltiradi, yuzdagi пора larni toraytiradi, oqartirish ta'sirini ikki baravarga kuchaytiradi, yuz terisini tinchlantiradi. Kojic Active serumi pigmentatsiyani bevosita ta'sir qiladi va dog'lar qayerda bo'lsa, serum o'sha joyda ishlab beradi. Melazma, akne izlari, quyoshdagi dog'larni davolaydi. 7 kundan 14 kungacha yuzdagi ta'sirini bittada bilib olsa bo'ladi. Kojic Active krem terini oziqlantiradi va oqartiradi. Yuzingizni namlaydi, oqartirib, yuz terisidagi yanada noziklashtiradi, yumshatadi, yaltillatadi. Har kuni ishlatish uchun eng zo'r va to'g'ri tanlov. Ukalarim, Kojic Active krem SPF 60 kuchli, judayam yomon bo'lgan havodan ham, quyoshdan ham yuzinglarni himoya qilib beradi. Yuz terisiga bergan parvarish natijasini uzoq ushlaydi. Quyoshdan kelayotgan nurlardan saqlaydi. Turli xil dog'lardan kuchli himoya qiladi. Kojic Active sovuni bo'lsa yuz va tana uchun oqartiradi, dog'larni kamaytiradi, terini rangini tiklab beradi. Jonkalarim, bu mahsulotlarimni hammasini xohlasanglar alohida alohida, xohlasanglar набор holatida olsanglar bo'ladi. O'sha gap. Заказ larni direct orqali qabul qilaman.